Assalomu alaykum qadrli Facebook do'stlar, gruppa do'stlar. Biz jo'natayotgan mahsulotlarimizni har bittasini, har bitta jo'natayotgan mahsulotimizni zamish bo'ladimi, qora echki teridan bo'ladimi, hammasini xudo xohlasa mana mashlar qora echki teri, ularni ham bunday g'ijimlar kesak bir sutun bo'ladi. Haqiqiy echki teridan tikilgan yubka paypoq mahsi. Ularni har bittasini alohida upakovka qilib so'ragan odamlarga mana shu ekspress pochta orqali aytgan viloyatingizga jo'natib beramiz. Mana ismi familiyasi, ismi yoziladi, telefon raqamlari yoziladi har bitta odamni. Shuna qilib alohida upakovka qilib jo'natib beramiz. Qaysi viloyatga bo'lishdan